Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Xolesterin haqida haqiqatlar. Xolesterin haqida gap ketganda aksariyat uni yurak qon tomir hamda miya xastaliklarining birinchi sababchisi sifatida ayblaydilar. To'g'ri. Aynan shu kasalliklar dunyo bo'yicha kuzatilayotgan o'limning yarmidan ko'prog'ini tashkil qilmoqda. Ammo xolesterinning peshonasiga yomon degan tamg'ani bosish ham noto'g'ri. Chunki uning foydali tomonlari ham yo'q emas. Qonda xolesterin miqdorini aniqlashda umumiy xolesterin bilan birgalikda ularning yomon va yaxshi sifatlilarini farqlash kerak. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.